Hammaga salom, hurmatli подписчик lar. Bizani safarimizdan to'rtdan bir qismini videoga oldik. O'shani ko'rishinglar mumkin. Bitta o'yla biron yeydi deydi. Ochlik bilan endi qo'yibsan, Aynen. Bismillah, bismillah deb bosyapti. Keyin mana bu yoqqa. Ben bu yerda nima qilasan bu yerda? Такой, короче. Ana bizni Hali yarim yo'l emas. поход ga chiqdik. Пацаны в любой непонятной ситуации. Да, да, да. Bitta. O'tib qo'yma. Bo'ldi. Voy billa. Nima so'rgin, yomon. Bo'l, akina suvga tushmaydi. U bizni pastlarga qanchaligimizni ko'rsatgan bo'ldi. Ana. Buradan ham chiqmayapti. Doda ham chiqqanlar biza bilan. O'tana. O'tana. Подпись tashlashni unutmaymiz. Подписчик lar. Like, comment qilamiz. Like, comment. Qani qani anaqa qil. Like, comment, подписаться knopkasini bosamiz. Mana shu yerga qo'yib qo'yamiz, ссылка ni. Shunaqa ссылка ga o'tib turib, подписка ni bosib, like, comment bosamiz. Ozgindan keyin to'g'rilanib beramiz. Ana. Sunnat o'tirishini qaranglar ana. Kuchuklar bilan birga. Sunnat. Sen zayba aqlli videochi bilan. Yo'q, buni kazyolni. Yordam reklama. Snoop. Snoop. Menga yordam berdi. Da da da. Mana Snoop, mana Snoop 6+. Bu degani bu 7 yosh. Ебать ты смешной. Yordam berdi. Mana dodam qaranglar. Dodam bizdan makota keladi. 64 yosh ekanlar. 54 yosh. 64. Bo'ldi mana shu bo'ldi. Sani ham yarim chala. Sekin sekin. Qara, qanday sekinlarni eslab qoling. O'zi nari yoqdan sirpancha bo'ladi. Bundan battar deysanmi? Millimetr qoladi. Nima bo'ladi? Shunaqa baland joyda. Boka javob nima? Gap yo'liga 54 yoshman dedilar, 64 dedilar. Men eshitmadim. Ha, men 54 deb eshitsam, kamdan 64 deyapti. Menga 34 deb eshitdim. Qarg'an bismillah. Mana bu yoqqa ekan, keyin bu yoqqa ekan. Mana qara, yamakasi ikki ko'ryapmiz. Bu faqat sal tezroq qiladi. Mana shuni aytdilar-da, o'zi orqadan odam yurgan shunaqa qilmasin dedilar. Ha, mana shu именно toshlarga qarab yursin dedilar, tushmasligi. Mana mana mana. Ha, bo'ldi, xudo xohlasa. Хорошо. O'sha boshidan kelyapmiz hozir. Hamron? Yur. Sochib qo'ying, o'rtog'im. Yaxshi yamakasi bo'lganman. Tomdan tomga sakrab yurardim oldin. Yamakasisimi endi? Kichkinasan. Sen hozir rasmni gapiryapsanmi? Rassommi? To'xta. Unda shoshmang, man senga qarab shoshib qo'yaman. Bo'ldi. Shoshib qo'ymaysan, bo'ldi. Ila olding o'taman oxiriga deydi. Man videoga olib ketaman как раз. Mana shuncha yarim stadani eplashim kerak. To'xta. Telefonni qo'yib tursangiz bo'ladi, hozirgi. А так zo'r ketyapti-da, borib o'rta. Ha, son прям такой ketyapti. Bo'ldi, mana tushib bo'ldi, xudo xohlasa. Yur, yur, yur. Suvniki mana bu yerdan chiquvdik, ammo esingdami o'zi mana? Uzr aka, uzr, uzr, birodar aka. O, o. Yo, ana turasiz. Ichiga olib kirib ketyapti-da. Men ham yo'q yo'q. Mana qara, mana suvga tushasan, mana. Mana bu ikki. Endi mana qor. Endi ikkalasi ham emas-da bu. Hopir. Tez qo'tag'im bor. Sinuvdim, yaxshi ushladi. Voy, sinov qara. Yo, ketdik, dodaga qo'shilaylik, Kamron. Keyin yuvasan qo'lingni. Bo'ldi, yamakasi. Ha, tushdi. Prям 4 minutdan beri uyda yonma. Ta'mindim, to'ldirib. O'zing kesib-kesib olasan-da keyin uni. Tez o'g'lim. 4 minut prям boshidan hamma o'sha yurganimiz. Bortga borganman. Yo'q, endi yur. Bitta o'chirgan. Oyxonamni o'tib qolganman. Sal oldi o'tlaring, meni orqaga tur. Mana Orqada ketishim kerak, kuch ko'p. O'tir. Короче, doda aytdilar-da, kuch ko'p, keyin ani aqlliroq o'tsin dedilar orqaga. Hoji aka orqada ketyaptilar. O't, o'rtoq. Этот парень был из тех, кто просто любит жизнь. Voy, voy. Ой, я уебал. Bo'ldi, videoni o'chiraman deyman shu joyda. Tushib olgandan tushgandan keyin olaman bo'ldi. Uzr sizlarga. Evet, 9:55 soat. O'sha uchidan tushdik, o'sha video olgan joyimizni ko'rsatib yuboramiz keyin. Yo'l sirpanchiq. Ha, Kamron birinchi ketyapti. Ha, Doda bizga yo'l ko'rsatyaptilar. Yo'ldan ko'rib qoldik ularni. Bo'ldi, videoni o'chiraman deyman shu joyda. Tushib olgandan tushgandan keyin olaman bo'ldi. Uzr sizlarga. Mana shunaqa vaziyatlar ham bo'lib turadi mana. Prям ko'tim bilan tushdim mana hozir. Mana mana deysiz joyiga mana sirpandim. Shuning uchun mana shuning uchun video olmayapmiz. To'g'ri tushuninglar. Hayot ancha kerakliroq. Chem kontentdan ko'ra. U yoqda ularni sen o'zing eplaysanmi, qizlarni eplaysanmi u yoqda? Ketdi mana. Bo'lib ketsan, oldin. Ay! Joyiga. Sen kim maslab qolasan Kamron? Ana bo'lsa. Mana mana shu ag'anab ag'anab tushamiz. Manammi даже? Voy jon. Bo'ldi, video o'chiraman bilmayman, shu joyda. Shu o'rnida. Mana shunaqa ahvolda tushamiz. Wow! Buxoro. Bitta baqirib ko'ramizmi, baqirib? Kamron, bitta baqirishi qanaqa eshitilar ekan? Kamron. Bitta baqirish ovozingni banan qilib. Le. Mana shu sizlarga kontent olaman deb mana shu orqada qolib ketdim shulardan. Bilsanglar bilarsizlar, подписчик lar. Bo'ldi. Ham qor mana, tagigacha qor mana. Nima deysan? Ha, anaqasida ko'rganman uni, primoy edi. O'tirganda kichkina ko'rinyapman. Kichkina ko'rinyapman. Hindistonlik deb yozmanglarmi, nima deydi? Zaybal qildilar, deydi. Xuddi o'zbekman. Nima shu opasinglarmi deyman-da. Ketdik. Qo'y, tosh ketdi, tosh, tosh, tosh. O'rtoq. Kamron, chotingni, chotingni. O'zi men chegarachiman-da. Mana shunaqa tog'u toshlarda yurganman, unaqa qorlarda emas. Ya, unaqa narsa vakolatimga. Ay, billa. Lochin aka deydimi? Animi? Osmonmisiz? Yo'q, men ishdan bo'shaganman deydi u ham. Chegarachimisiz? Chegarachimisiz? Anta bitta it yoqmayapti, aka. Voy jalla. Mana shunaqa bir. To'g'ri, sen necha marta yiqilding? Bir 10 marta bo'ldimi? 10 tadan ko'p. Ana kut yiqilmadi bir marta ham. Yiqildirmi do'stlar? Yo'q, ey. Ma veys yordam beryapti shu joyda. Mana, mana, mana. Ham bizni hammi yo'lboshchi. Mana bu yordam beryapti. O bile reklama ketdi shu joyda. Yo'lboshchilar o'zlaridan xavotirdilar. Mana bitta, mana mana bitta. Yordam beryapti mana. Tushungan, tushungan mayli. Mana amlab tushidan sekin mana. Ana, ana. O'zi birinchi marta bunaqa joyga chiqyapti. Shoshilma uka, shoshilma. Shoshilma, sekin. Ha, tog'lar mana. Minasli mana. Mana mana o'zi, asa, o'y, akam bu gavridi. Nima, nima? Mana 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 hozir yurgan. Sarlar tekshiruvdi. Mana shunaqa kontent olaman deb men orqada qolib ketaman mana shulardan. Mana qara. Oddiy oddiy yurasan-ku mana oddiy hayotda qanaqa yurasan mana. Belingni tik qilibmi? Tik. Mana shunday yurasan mana. O'rtada sal qoqilishlar bo'ladi, lekin to'g'ri. Hayot o'nqir cho'nqirda o'rtoq. Qormas lekin hayot. Yetib oldim ya, malla, be, вообще orqada qolib ketdim. Odamlari Nima, nima, nima? oppoq bo'lgan, oppoq Nima? Hamma oppoq narsa ham eshik ko'ryapti bu. bobo. O. Ha, bo'ldi, to'xtadim. Qor oppoqligi ham bor, lekin qorda sirpancha. Ana joyda bezumda можно быть первый. Ha, Dudam уже eshitmayaptilar, вообще gapirmayaptilar. Ko'zlaridan xavotirdilar. Choy ichib qo'ydi, o'rbatdilar. Ha, choy ichib qo'ymoqchi edik boya. Yaxshi, biroq olib chiqdilar. Qo'y. Manga yaqinroq yurgan cho'pim bor, ushlayman sani. Cho'pini ishlaysan, mani ishlaysanmi? Sani ushlayman bitta qo'lda cho'p bilan. Voy. Keyin mana bitta man keling, olmoqchi bo'laman. Keyin o'pdim ketamiz. Oxirida Dodan ham urib ketamiz keyin. Adak uchiramiz, do'dam qolib ketsa alam qiladi. Birga olib ketamiz. Birga chiqding, nixuyasi dedik. Shu joyda o'zlari olib chiqdilar. O'zi biz to'g'risi chiqmoqchi emasdik. Gullarni olib chiqamiz deb aytdilar. Yori. To'xta. Mutaxassis sifatida. Eshitayotgan bo'lsang ham foydasi yo'q. Ana oxiri rasmga tushib olamiz, rahmat dedi. Конечно. Kecha rasmga tushgan, rahmat deymiz. Bizlardan to'pqan. Ot chiqib men meni nima qilish kerak tushganda. Abi anaqa qilib qo'g'ir beradi. O, o. Mana mana shu payt tushayman. Mana qara. Sharshara ko'rinmay qoldi уже. O, mana o'shadan tushyapmiz hozir. Qanday bunaqa joy vohma deb o'ylamaysizlar, lekin biz bilan bundoq yurganinglarda mana shunaqa vaziyatlar bo'ladi. Texnический палатки. Yomon bo'ldi. Qo'rqib Asad gapirdi, bu yerda qo'ndim. Ataylab oldim lekin o'zini. Mana texnический палатки. Anaqa barbikan qattiq qo'yib kutdi. Qurt qolmadi. Bor menda turibdi. Bor. Semishga barbika, barbika, men birinchi. Hozir o'rtoq как раз borib, anaqa chanqab tushamiz. O'zi qorlarni ochdimi, ochmadimi? Man так средний. Muzga tushib, muzga qo'yib qo'ygan. Ben hozir o'sha Средний jo'q. ana aytganimdagi bo'ladi, motoring qaynayotgan payt ustiga suv quysang bo'ladi-yu, par chiqib. Men dalika qo'ymayman, kavutdan. Tepa chiqib qollaring. Ana joy topdim. Og'ayni. Bular вообще ko'rishimiz. Bularni oyog'i to'rtta-da o'rtoq, bizda ikkita. Itmisan, jalabsi? Vo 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 vo. Уже amortizatsiya boshqacha. Prям zavodniki hali yechilmagan. Полный xitoyligi bilinib qoldi. Men o'zi Dina xitoyligi bor. kechadan boshlandi o'zi menda. Opening night. Basharingiz. Menga dedim. Долбоёб jana. Later. Обрисовка Xitoydan olib qo'ygan edi. Обрисовка nima edi o'rtoq? Bas lekin tushib qoladi. Motor yutib qoladi. O'zi kechadan beri shamollab o'shanga botdi-da. Dushman o'qiganlar xabari bor, kecha nima bo'lganlar, o'qimaganlarga. Tit qo'yib yuborildi. Ha, shunda turamiz, skrinshotga olasiz lekin. Atak sanlan bilmadim, sog'indim. Video ketyapti, mayli, kesilmaydi shu joyda. Kesilmaydi. Rost rost. Men ham sog'indim. Ye, ye, urib qolmasin hozirlar. Зацензурный прокатчик im bo'ladi. E, to'g'ri to'g'ri gapir gaplaringni jana. Sog'indim desa nima deydi bu ham? Barbikan. Sevgi sevgi. O, mana shudan o'zi tushib keta oladimi yo'qmi? Ishonmayman tushib ketishiga. Hozir sirpanib tushib ketadi hozir oyog'idan. Ishonmayman shu joyiga. Chiqarib yuboraman. Sevgi pevgi atdi, pastda barbikan chiqdi. Barbikaningga ham. Hozir gaplar boshqacha edi. Ichasanmi? Amna qilib, amna qilib. Qo'ycha. Oldimda bo'lsa bas shuni o'zi yetarli. Voy, sherli bo'lib ketdi. Ya hazil. Hazil, lekin tegida haqiqat. O'rta choy ichyaptilar. O, bular nomerni olish kerak o'rtoq. Nima qilasan? Kech payt gapirdi. Yo'q, Tepganingda telefon. Ay. Такой. Kamron ber barbikanni ichsin. Man gazliga qarshiman. Обязательно dodani choydan ichish kerak. Odam choydan shirin yo'q. Mana o'sha hozir biz chiqqan baloni suv adashmasam yoki boshqa joyga kerak. Texnический. Bu joyda barbikandan yiqilmas ketadi hozir. Ha, bismillah. Ketdi mana. Ocholmayapti. Ber, qo'ling qo'lmi? O'rta suvimiz qiladi lekin. O, ana ketdi. Ertalab завтрак ka barbikan. Voy, alhamdulillah. Berib Ya to'ymayapman sizga. Suv o'zi muzdekligiga. Doda уже bizdan xafa bo'ldilar. O'rta paqo biz gapimizni eshitib qoldilar-da.